Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Andijon hamda Mash'al jamoalarining derbi turibdi. Demak, bu Pro Liganing markaziy uchrashuvi. Hozir Andijondamiz. O'tgan galgi uchrashuvlardagi shiddatni kutib qolamiz. Manzarani qarang. Bu raqibni qo'rqitish uchun yon chiziqdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Andijonning standart vaziyatiga aylanib borayotgan uslubi. Bogdanni bizga ko'rsatib yuboringlar. Bormadi u. Azamat Isroilov to'pning oldida bog'ichini bog'layapti va yaxshilab tepish uchun ichkariga albatta otildi bir amallab va to'p kirib ketishiga sal qoldi. Bogdan. To'p kirmadi, darvozabon kirib ketdi. Darvozabonga tibbiy yordam ko'rsatilgunga qadar biror bir yumushingiz bo'lsa bajarib kelishingiz mumkin. Yaxshi kombinatsiya va golmi? Yo'q. Voy ajabo. Men Andijondan bunaqa kombinatsiya kutmagan edim. Ikkinchi qavatda to'p uzatib beriladi deyilganda butunlay boshqacha munosabatda o'ynab yuborishdi. Kumikov boshqacha mashqlari ham bor ekan. Qoida buzildi. Chiroyli yiqildi. Endi katta bir odam yiqilsa mana shunday yiqiladi-da. Mana qarang, takror lavhada ko'rasiz, hop. Oyoqqa oyoqni tagiga urgan ekan, haqiqatdan. Muxlislar ham ta'siri bo'lyapti, jim deyapti. Raul Gonsales uslubi. Camp Nou'ga jim degandek qilyapti. Ana sizga voqealar rivoji. Biz sal zerikib qolgan edik, o'zi bundan oldingi daqiqalarda futbolchilar ozmoz shou qo'yib berishdi bizga. Chap tomon ochilib qoldi va bu tomondan yana Ilhomjon Aliyev. Hakam indamadimi? Indamadi. Mashhur qo'shiq bo'larda indamadi degan. 8-chi raqam ostida o'ynagan Shahzod Shaymanov ketyapti uning o'rniga. Moses Oliva Damilare tushyapti. Oluva Damilare. Tez aytish xullas. Abdulhaq yotibdi. O'yna deyapti darvozabon. Ishonmayapti darvozabon. Ikkinchi qavatda to'p uzatib berilyapti va zarba gol! Gol kutib o'tirishmadi va andijonlik futbolchilar hisobni tenglashtirishdi va albatta bu Kumikov uslubida. Shahboz Erkinovmi? Stadion portlab ketdi. Ana innamasdan Abdulhaqov o'rnidan turib kelyapti. To'g'ri reaksiya bo'ldi, baribir muxlislarga bo'lgan munosabat. Hozir hakam unga sariq kartochka ko'rsatib, hattoki maydondan chetlatishi ham mumkin. U 2-3 marotaba shu ishni qildi-da yomon tomon. Haligi Alisher Navoiyni yoshligimizda o'qigan hikoyasi bo'lardi. Uy yonganda hech kim bormaydi. Ana shu yongan payt hech kim bormaydi. Va yonib ketdi, Yagudin darvozasi oldi. Mash'al to'pni o'yinga kiritib beradi. Mash'al harakat qilyapti, baribir o'ziga qaytdi va zarba yo'llashga imkon bormi? Bor. Boshqacha izohlay olmayman. Menimcha o'zi qandaydir Kamerun tilida bir so'z ishlatdim menimcha. Oldingi chiziq uzatib berildi. Shahboz Erkinov ustiga tushirib qo'ysa bo'ladi. Va to'p darvozaga kirmadi. Darvoza surilmadi. Juda qattiq e'tiroz bildirdi Yagudin kelib. Ki ko'rdingizmi? Uchib kelib men boz tars etkanla qo'yadi deb o'yladim. Bogdan Milich Yagudinni nafaqaga chiqarib yuborish mumkin edi bugundan. Olib qo'ydi Andijon. Endi to'xtatildi Andijon. Farhod Sohibjonov o'sha mashhur nuqtada to'pni o'ziga oldi, bo'ysundirdi, yiqildi. Jarima to'pi 93 daqiqa. Andijon time. Burgut time. İkinci qavatda bu pas qanchalik? Andijon time. Andijon time. Xonaga odamlar kirib ketishdi.
Alyakumikov. Bu hakiki sanat asarı. İçkeriden tortup yulkup olish. Kumikov xuddi Ancelotti kabi vaziyatni oddiy baholayapti. Legionerlar hozir yulqib olishdi. Xolis aytadigan bo'lsak bugun Yana Erkinov. Va! Erkinov bitta gol urdi va bitta pas berdi. Bu Baniya nuqta qo'yibdi. Dahshat. Yana Mamatkazin yetib kelgan ekan. Raqamimga mos natijani tabloga yozdirib qo'yaman deb. Uhu Andijon. Jim deyapti. Boya Abdulhaqov jim degandi stadionga, endi bu jim deyapti. Chalindi. Yutuq. Andijon g'alaba qozondi va bu g'alaba menimcha Andijonning so'nggi yillardagi eng zo'r g'alabalardan biri. Yaypanda o'yini chiqmasdan yutgan edi. Bugun haqiqatan da Mashaldan ustunlik qildi va o'zining g'alabasini 94-chi daqiqada yulqib oldi. Qaydandir Rodrigo chiqib keldi baribir ushbu jamoada. Oldinga Mamat Kazin edi bu safar. Bu Baniya nima farqi bor? Hammasi bir xil uslubda amalga oshirilyapti. Iroda, mehnat va oxir-oqibat jamoaning mana shu so'nggi daqiqalargacha kurashi qizil libosli futbolchilarga g'alaba keltirdi. Burgutlar yana havoda o'zlarini ustunliklarini ko'rsatishdi. Endi qirol deb yerib charchadim. Xayrulla Hamidov xizmatingizda bo'ldi va men odatimdan chetga chiqmagan holda